Yo'q, yo'q, yo'q. Ha. O, o, a. O. Yes. A. O. Yes. Uy. Yes. A. Ha. A. A. Iltimos, hoziroq obuna bo'ling. Qanaqa oyoq kiyim mana shunaqa o'tkir mixlardan oyog'imizni saqla oladi? Rezinkali etik. Oyog'imda mixni uchini sezolman. Endi esa krokslar. Hozircha hammasi joyida. Va endi navbat тапочка larga. Agarda siz oyog'imdagi тапочка mana shu mixlarga chidamaydi deb o'ylasangiz, layk bosib qo'ying. Oh! Oyog'imga kirib ketdi. Demak, layk bosib qo'yishingiz kerak. 3, 2, 1, ketdi. Oh! Demak, oyog'im shunaqa teshilib ketar ekan. Men tirik qolishim uchun obuna bo'ling. Bu videoda biz bayroqlarni topib ko'ramiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Ana endi hozir qaysi solaman. Давайте, endi mani navbatim. Braziliya. Endi esa man. Так. Так, так, так. Voy, блин. Xo'sh, ana endi bo'lmasam yana man navbatim, o'ylashim bo'yicha topa olaman. Va Yaponiya. Hozir ikkinchi marta topaman. Va endi ketdi. Man ham topay bitta. Va ana endi yana man. Ну, Koreya. Так, давай. Topaman bunisini. И Ukraina. Endi topaman mana. Qani, qani? И Bechora jarohatlandi. Bu Pikachu tirilishi uchun layk bosing. Xohlagan soningizni ayting. Xohlagan sonim 7. Ana endi metrdan ровно 7 ni ochsangiz, bizdan 100 ming so'm to'laysiz. Okey. Bo'ldi, qaramagan holda oching. Bo'ldimi, stopmi? Stop. O'z endi o'zi ko'rsangiz bo'ladi ochganingizni. Vay. Lekin juda yaqin keldingiz. Xohlagan soningizni ayting. 4. 4 da to'xtatishingiz kerak. Shu to'rtmi sizningcha? Ha. Yo'q. Xohlagan soningizni ayting. 4. Qani, ana endi shu metrdan qaramagan holda 4 raqamni chiqarsangiz, bizdan 100 ming to'laysiz. Хорошо. Давайте. Shu 4 santimetr deb o'ylaysizmi? Да. Yo'q, bu 7 santimetr. Xohlagan soningizni ayting. 21. Ровно 21 ochishingiz kerak. Bu stop deysiz. Bo'ldi, stop. Va siz ровно 11 ochdingiz. 11. Xohlagan soningizni ayting. 7. Ana endi mana shu metrdan ровно 7 ni chiqarsangiz, 100 ming so'm to'laysiz. Ровно 7. Ha. 7 santimetrmi sizningcha shu? Mana. Shu yerda stop. Ha. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Ровно 7 ni chiqardingiz. Va siz bizdan 100 ming so'm oldingiz. Layk bos. Xo'sh, qani, ketdik bo'lmasam, mana shashliklar tayyor. Baf, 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 baf. Всё. Всё, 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 всё. Agar hozir bittada tushirsam, layk bosasiz. Baf. Qani layk, мужик. Buf. Oy, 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 manimcha yutdim u. Xo'sh, давай, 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 давай. Давай, давай. Ye? Ye? Va mana bugundan boshlab Omonxon starterga chaqiringlar. Va ana navbat mana shu bodringga hammani videosida ko'raman, katta qilish qiyin deyishadi. Bodringni qilish qiyin emas. Qaramasdan turib, shu, qilib qo'ydimmi? Vau. Suv Marceloga kerak, bu mana kerak, qaycha Ronaldoga kerak, mana bu Messiga kerak. Yeah! Lekin Jahon chempionati kubogi bitta odamda.